Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz obunachilari. Demek sizlar bilan usta Oybek. Svarka apparatlar remonti davom etadi. Kechagi apparatimizni klemniga ketgan ekan. Klemnigini ham remont qilyapmiz. Hozir nari tomonga operatsiyaga olib kirib qo'yganmiz. Hozir juda boshqa ishga o'tib ketib qoldim. Ya'ni televizor keladi, shu televizorda remont qilishni hozir mana aka. Kim telefon qilyapti? Hozir gaplab oling. Xullas ATS MMA300 сварка аппаратымызды наконечникни восстановить қиляпбыз. Блок педерасы тизими жича чозилиб болди. Наконечникни восстановить қилиб олиб, кейин мен блок педера тизимини ремонт қиламан. Қиляпбыз. Ану бола наконечникни восстановить қилиб тўғрилаб беради. Унгача телевизорimiz бор, телевизорни ремонт қилсам, сонг худо хоҳласа MMA300 сварка аппаратымызды ремонт жарон тугатишга ҳаракат қиламан. Худо хоҳласа бугун қолим тийиб олса tugatishga niyat bor. Ungacha boshqa ishlarimizni qilib turamiz. Do'stlar, bizning YouTube kanaliga obuna bo'lish, podpisasiya bo'lish, like bosish va kameraga qisham chalishni boshladi mana. Avagatillay to'layapti. Chapda chalg'itib o'yinda zarba beryapsiz. Hurmatli YouTuberlar, chapda chalg'itib mana bilan chapda chalg'itib turib, o'yinda zarba berasan. Xullas, nokaut ular. Xullas YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, chunki har doim aytamiz, bizning YouTube kanalimizga pastda qizil tugmachasi bor, shuni bosib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib, like'ni bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlarni bildirib tursalaring, bizning YouTube kanalimiz rivojlanishiga albatta o'z hissalaringizni qo'shgan bo'lasizlar. YouTube kanalimiz rivojlangan sari sizlarga xudo xohlasa kerakli informatsiyalar, kerakli ma'lumotlar va kerakli maslahatlar berishga harakat qilib boramiz. Chunki YouTube kanalimiz rivojlangan sari biz YouTube ga ishlashga harakat qilib, qiziqish ortadi bizda. Unga bo'yga bu demak, do'stlar, like bosib ishdan chiqmas. MMA300 svarka apparatimiz mana klemniga chatag'ida vastanavit qilinyapti. Klemniga vastanavit qilib bo'lib, so'ng mana blok pitaniyasini remont qilinadi mana. Xo'p, buni transformatorni qayerga qo'yaman? Transformatorga izolenta o'ralgan ekan, ochib tekshirib ko'rdim, chunki ammutga bo'lgan bo'lsa, noto'g'ri ammutga rachitat qilingan bo'lsa, yana ishdan chiqishi mumkin, shuning uchun bir qator tekshirib proverka qilindi. Bag'al vasanavit qilib bo'ldi, hozir jicha ishimiz bor, uni qilib bo'lib, xudo xohlasa transformatorni qo'yib, mikroskemani qo'yib, buni zapus qilamiz. Apparat xullas suvning nechlarga aytiladi do'stlar, ya'ni ikkili elektrodga aytadi, chunki apparat unaqa mo'shni emas, unaqa kuchli apparat emas. Chiqishdan 4 ta diod turibdi, 15 amperdan bittadan tranzistor, ancha 50 amper yoki 40 amperli tranzistordan turadi. Unaqa silovoy svarka apparat emas, shunchaki ishlatadigan bo'lsa uydagi mayda chuyda ishlarga ishlatsa bo'laveradi do'stlar. Mana mana shu apparat.